Qilishimiz kerak, aka. Unga hozir o'ziga pul yo'q. Oh, ha, hozir magazin uni qo'liga pul yo'q, opa. Yo'q, Shokir. yo'q, opa, kecha men hammasini yig'ib ketdim, opa, pullarni. Bir odamlar amayli. Xo'p, xo'p. Ey, trosni mana trosimni ko'rsatdi. Xo'p. Trosimni to'g'irlasa bo'ladimi? Bo'l, tayinlan. 100 so'mni. 100 so'mni kimga berasiz? 100 so'm kim qaytarasiz? TikTok Yuzda ochtiryapman. qaytarasizmi? Ochtirish qiyin emas TikTok. Trosimni uzib tashladim, batlda yutqizib qo'yib, mana shuni to'g'irlatishimiz Tamam, kerak. Qimmat, qimmatbaho Bo'ldi. tros. Bo'ldi. Qimmatbaho Bo'ldi, tros. bo'ldi. Nomer tayinlan. Nima deysiz, tog'a? Trosimni uzib tashladim, batlda yutqizib qo'ydim. Ey, anavi siz bilan devorni sindirganmisiz, devorni qirganmisiz, nima qilgansiz? 100 yaqin turadi bundan. Ha, beraman. Ha, Mana tros to'g'irlatishimiz kerak. o'chadi, do'stlar. Qanday buni uzasiz bu qalin narsani? Onasiga qo'lim bilan bitta tortdim, taq uzilib ketdi. Men ana batlda yutqizib qo'ydim. Kimgadir yutqizganimda uzdim, bilmayman, eslamadim. Ha, shunga aytdi, shunga. Ha? Shunga so'radi zirhini. Kechga, kechga batl, batl kechga. Nasib bo'lsa. Sampo bilanmi? Ya, samponi sishkaman buni. Ko'pchasini ayiraman. Hozir borib bitta tamaddi qilsak, 18-qavatga chiqdim. Nechinchi qavat? 18. 18-qavatga chiqib bitta tamaddicha qilamiz. Uyni ko'ramiz. Seni janging qachon qilamiz? Sen ham bir urushib turaman deymiz hech. Vaqt to'g'ri kelmaydi. Bugun solishtiramizmikan buni? Bugun batlgacha успеть qila olmaymiz. 2 soat qoldi batlga. Batlga ham 2 soat qoldi. Успеть qila olmaymiz. O'zbekistondaman mana, do'stlar. Mana торговка, Qarshini торговка si. Mana. Торговка, Qashqadaryo торговка si. Mana. Ha. O'zbekistonda mana. BMW X6 mana. O'zimizni mahallamiz mashinasi. Mana. Lexus. Lexus. Lexus yoki Ferrari qay birini olib. Anavi Qarshini soatini ham ko'rsataman sizlarga. Soatni ham ko'rsataman. Mana Lexus. Ana bu Nissan. Yo'q, ana bu Ford. Mana bu Damas. Mana bu Nexia 3. Gentra bu. Ana bu Gentra. Ana bu Gentra. Gentra. Qarshini soatini ko'rsataman sizlarga. Ha. Mana o'zimizda ana nima edi, доставщик akalar, доставщик lar. Sizlarga ko'rsataman. Endi mana Damas. Ana avtobus. Mana bu endi o'zimiz taksichi akalar. Taksichilar, Matizchi akalar, yana Matizchi. Ha. O'zbekiston. Bizam mashinamiz ham ana bu. Bizam mashinamiz ham ana mashina. Ana nima edi? 7 ta места li mashina bor edi O'zbekistonda. 7 ta места li mashina. Lada Largus.